Yol patrul xizmati inspektori Saftor Abrayevman. Sizga farzandlaringiz taqdiri qiziq mı? Bular kim bular? O'g'lim bo'lar aka. Ikki o'yanmi? Ha. O'g'lingizni mana shunday tartibda olib borishga qo'rqmaysizmi? Shu yerda mindirib oldim. Yo'q, mayli 5 metr yursangiz ham. Mana shunday tartibda ikkita yosh bolani voyaga yetmagan siz tashishga qo'rqmaysizmi? Ha? Farzandingiz Mansadan keladimi? Yaxshi ko'rasizmi bolangizni? Biz sizni farzandingizni yaxshi ko'ramiz. Siz yaxshi ko'rasizmi? Albatta. Bularga kim kafolat beradi tushib ketmasligiga hozir? Yordam qilaman aka. Haydovchilik guvohnomangiz bormi? Ko'rsatib. Olinglar. Bular kim bular? Onam bular. Onangiz bular? Assalomu alaykum. Yo'l patrul xizmati inspektori Saftor Abrayevman. Onajon? Bu mana nevaralaringizni yaxshi ko'rasizmi? Nimaga buni orqaga o'tirgizib qo'ydingiz? Bolangizni yig'lashidan qo'rqayapsiz, lekin orqadagilardan qo'rqmaysizmi bundan qo'rqib? Endi bir yordam qiling, iltimos. Kelinglar. Tusha olasizlarmi? Emin. To'xtang, to'xtang, to'xta, to'xta. Emin. Tushiring bular. Tushiring, tushiring. Xulosa chiqardingizmi harakatingizdan? Boshqa haydovchilarga nima maslahatlar berasiz? Bu ishni takrorlamasligini aytaman. Yo'q, jiddi aka, endi vaziyatim shunday bo'lib qoldi, yolg'ondan o'shni qilmayman. Yordam kerak, unda qiyin. Yordamimiz hozir sizni ijtimoiy tarmoqlarga, televizionaga ko'rsatib, boshqa ota-onalarga o'rnak qilish. Mana shu bizga yordam. Sizga yordam qilib bo'ldik. Farzandlaringizni mana shunday tartibda harakatlanayotganligingizni to'xtatib, chora ko'rib yordam qildik. Odam tashmi? Odam tash.